Assalomu alaykum, hurmatli Gipki kamin ishqibozlari. Mana bizlarda yana bitta obyektimiz bitdi. Bu obyektimiz Chelak tumanida. Bu yerda ham yana o'zimizda trendda bo'lgan fason oq, qora mramor, qora va sariq ranglarda ishladik. Atkozlariga korishniy ishladik. O'ta chiroyli chiqdi. Ko'rib baho berasizlar. Hozir laklanyapti. Laklangandan keyin vafshi bir o'zgacha blisk berib, yaltirlab quyoshda kak zar sepilganda yaltirlaydi, xudo xohlasa, nasib bo'lsa. Bu yerda obyektimiz 150 kvadrat edi. 3 kunda ustalarimiz mana yopishtirib tugatdi, xudo xohlasa. Laklanganda mana shunaqa ko'rinishga keladi. Lak quraversa o'zini holatiga qaytadi. Lakimiz besvet lak. Buni bemalol yuvib olsa bo'ladi. Karchirda yuvsangiz ham bir dona tosh to'kilmaydi. Garantiya beraman bunga o'zim. Bu ishni boshlaganimga xudo xohlasa 3-yil ketyapti. Ko'z tegmasin, ishqib bir yerda uyoltirgan yo'q. Qiziqqanlar telefon qilaveradi. Pastda telefon nomerlarimiz bo'ladi. Adresimiz Samarqand viloyati Jomboy tumani, Juriyat mahallasi, ismim Furqat. Xohlagan ko'rinishda, xohlagan fasonda ishlab tayyorlab beramiz. Ustalarimiz ham bor, o'zimizda komplekt. Usta kerak bo'lsa, mana shu ishni boshlaganimizdan beri birgalikda biz bilan ishlab keladigan ustalarimiz yopishtirib beradi. Ustalarimiz ham juda sifatli ishlashadi, ancha stajga ega bo'lgan bolalar. Mana bu atkozi mana bunaqa bo'ldi. Darvozaxonani olib syomka qilib ko'rsataman. Mana shu zo'r chiqdi. Bu yerda razmerimiz 9 ga 32. Bu razmerda ustalarimiz 45 ming so'mdan yopishtirdi 1 kvadrat metrini tayyor devolga. Videomizni YouTube kanallarimizga qo'yib boramiz, Telegram gruppalarimizga tashlaymiz. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Bundan da qiziq videolar ko'rib borasizlar. Bu mahsulotimiz issiq sovuqqa chidaydi. Pasti traventinga o'xshab archilib qo'parilib ketavermaydi. Xudo xolasa xizmat qiladi. Nasib bo'lsa, ancha vaqt. Darvozaxona bu. Hozir uyda orqa tomonini ham ko'rsataman. Gruppamizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'ysin. Bundan da qiziq videolarimiz chiqadi, qo'yib boramiz nasib bo'lsa. Mana narsalar yig'ishtirish kerak, taxlash kerak. Hozir orqa tomonni bitta syomka qilib ko'rsataman. Orqasi ham o'ta chiroyli chiqdi. Mana darvozani o'zini mana bunaqa stumi bo'lgani uchun darvozani atrofida aylantirmadik. Agar darvozani o'zini stum bo'lmaganda biz aylantirardik, atrofini ham chiroyli bir fokus yaratgan bo'lardik. Shuning uchun darvozani stumi bo'lganligi uchun shu yerdan yopishtirilib ketdi. Shoshmay turinglar 1 minut. Mana uyda orqa tomoni. Bu tomon daraxtlar bo'lgani uchun sal anaqada ola olmayapman, uzr so'rayman. Videomizda hech qanaqa bezmontaj bo'lyapti, kamchiliklar bo'lsa uzr. Bizni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddamiz. Hammaga nasib qilsin, mana shunday uyini chiroyligina fasadlar qilish. Musofirda ishlayotgan aka-ukalarda ham ishlariga omad. Kistasiga daromad. Mana. Qiziqqanlar telefon qilaveradi. Adresimiz yana qaytarib o'taman. Samarqand viloyati Jomboy tumani, Juriyat mahallasi, ismim Furqat. 3 yildan beri mana shu ish bilan shug'ullanyapmiz. Xohlagan rang, xohlagan fasonda ishlab beramiz. Telegramda yozadigan bo'lsa, mana shu pastda qo'ygan nomerimiz telegramlarimiz bo'ladi. Telegramda yozadigan bo'lsalaringiz, gruppalarimiz bor. Telegram gruppa silkalarimizni tashab beramiz. Haftasida 3-4 ta obyektimiz bityapti. Hammasini tashab boryapmiz. Har xil fasonlarda ko'rib borasizlar. Hammaga rahmat. Bizni kuzatib boradiganlar, qo'llab-quvvatlab turgan aka-ukalar, opa-singillar, bizni musofir yurtda kuzatayotganlarga ham addushi rahmat hammaga.